Assalomu alaykum. Sizlarga mana bu 2026-yilni avgust oyining 2-sanasida penobloklarimizni tekshirib ko'rsatamiz. Mana shunaqa qurigan sifatli penobloklar, razmeri 20 ga 30 60, narxi bo'lsa 14 ming so'm bo'ladi. Sizlarga va yoqqanimizni va tepadan tashlaganimiz videolarni ham pastda ko'rsatib o'tamiz. Undan tashqari videoga layk bosib, подписка bosishni unutmang. 20 ga 30 60 lik penoblogimiz 14 ming so'm. Undan tashqari 25 ga 30 60 lik penoblogimizni ham ko'rsatamiz. Qani, ketdik. Bu esa 25 ga 30 60 lik, buni ham sifati a'lo darajada. Bunisi narxi 16 ming so'm bo'ladi. Va mana bunaqangi latokchalari bo'ladi. Latokchasini vazifasi deraza va eshiklar romlarga mana shunaqangi сейсмоколонка chasini qo'yib yuborasiz. Bu незаметно bo'ladi. Ichiga armatura tashlab, betonchasini qo'yasiz. Опалубка qo'yishga hojat qolmaydi. Bunisi narxi 20 ga 30 60 lik penoblok narxida 14 ming so'm bo'ladi. Mana bunisi 12 ga 30 60 bo'ladi. Bu перегородка larga, баня, tualetlarga va uylarni bo'lishga ishlatsa bo'ladi. Bunimizni narxi 10 ming so'm bo'ladi. Buni ham доставка xizmati mutlaqo bepul. Samarqand bo'ylab. Sizga ham shunaqangi sifatli penobloklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasiz. Biz sizga доставка sini yetkazib, bepul qilib beramiz. Undan tashqari layk bosib, подписка bosishni unutmang.